Yaxshi qiz, qalaysiz? Yaxshi. Qoqib qo'yaymi? Mayli. Manerangiz chang bo'lib qopdi-da, shuni qoqib qo'yaymi debman. Ha, changmi? O'zim qoqaman changni. Bolani 15 minutli ishi. Bizani 9 oylik tashvishimiz ekan. Lekin shuni unutmanglar bolalar, bizani 9 oylik shirin tashvishimiz sizlarni butun umrli tashvishingizlar bo'ladi. Hey, come look at this. Bu Yevropada kalta paypoq kiyganlar, bularni giylarni ramzi bo'lgan. Shunga qarab belgilab olgan. Ushni g'alada bitta giyigit bor edi. Ana video ko'rgandan keyin uzun paypoq kiyib yuribdi. Endi giylar qana qilib ajrat bo'ladi. Qaytarmoqlar topdim. Nima degan? Qarlarda yuramizga qo'yib qo'yma. Qarlarda yuramizga qo'yib qo'yma. Suv ichmaysan. Uyalmaysanmi? İkide oğul bulup kız bulan uğruyotuklar ey. Akes bu nima degan ne işitmadiyiz? Nima dedi? Kalta paypoqlar giyiler de yaptı. Bir milyon som evaziga uyingizga doktor kiyimde kelib, xotiningizga eringiz karantinga olinyapti deb 14 kunga ikkinchi xotiningizni uyiga oborib qo'yishimiz mumkin. Va 14 kundan keyin qaytib olib kelib qo'yamiz. Xizmatlar viu dedi-da, paq dedi-da, var atib suyetini yahmasdan mashina manaqa qarab turardi, manaqa qarab turgina mashaq qarab ketardi. Dedim bu mashina nima qildi? Bolalarim erta keldi, u bola. Jonim, yaxshimisan? Kutib qolmadingmi? Qoldim. Nima bo'ldi? Qayerda yuribsiz? 3 yildan beri gaplashyapmiz. Sochi jonatasimi yo'qmi? Uydagilaringiz rozi emasmi yoki? Yo'q, uydagilarim rozi. A nima bo'lmo? Xotinim rozi bo'lmayapti ozgina. Assalomu alaykum. O'zbekmisizlar akajon? Yaxshimisizlar? Aka, sizlarga bir savol bor. Chestni hozir dalni moment tema bo'lib turgan savol. Tayyormisizlar javob berishga? Qanaqa paypoq kiygansiz? Qora. Qora emas, uzunmi, kaltami? Uzun. Uzun paypoq, ha? A sizchi? Kalta paypoq kiyishga qarshimisiz yoki kiyaversinmi odamlar? Kimga yoqsa shart bo'lmay qolsin. Gap yo'q. Bosinglar. Men o'zim Surxondaryodan, O'zbekiston Respublikasi Surxondaryodan. Qashqadaryo. Gazini bosing aka. Maladesa aka. Akam uzun paypoq kiyibdilar. Yer